o'zini tarmoqlarini beradi. O'ngacha bu qarab tarmoq arteriya yakka kamayish, to'g'ri? Biz pulisini ko'ramiz. Qaysi o'ng taraf, chap taraf, chap tarmoq. Chap tarmoq chanoq katta chanoq bo'shligiga kirgandan keyin ikkita tarmoq beradi. Arteriya yakka XT-da. Va enter. XT-da bizga muhim. XT-da keladida ligamentum inguinalida. Ligamentum inguinali bo'ladi. Buni ikkita lakunasi bo'ladi. Lakuna vazor, muskulor. Vazorimdan lakuna vazorimdan o'tadi va arteriya femoral hisobini oladi. Tushunarlimi? Xuddi shunaqa bunga kerak. Xudodan keyin beradi. Va nerv tibishlari kerak. Har doim tashqaridan ichkariga qaraysiz. Birinchi lateral tarafdan nerv ko'rishadi, nervus femoral. Nervus femoral alohida boshqa lakunadan o'tkazadi. Lakuna muskulor. Undan keyin arteriya femoral shunday. Solis tizagi chegarada yuqori tarafdan ligament inguinali. Va yuqoridan. Demak, bu tarafdan bo'layotgan bo'lsa, muskulor qaysi? Sartorius. Muskulus adductor long. Tubini aytaing, bu yerda tub yo'q. Tubini qaysi joyga chegaradi? Muskul kelyapti, ha? Xuddi shu mushaklarning xususiy partiya bloklari bo'lsa, masalan, qin qotib bo'lsa. Endi qavatlar qavat ketganda dastlab teri. Teri o'tgandan keyin yo'q kirichasi kerak. Teri yo'q kirichasi o'tganda partiya lata, juda partiya. Shunday ekan mushaklarning xususiy partiyalari. Biz hozir prigmonar qilmoqchimiz, oyoq sohasi, sol sohasidagi asosiy belgilar, bu sohada yuzda joylashgan oyoqning o'ziga xos shakli. Kechayap qolamiz. Bitta bo'lib qolmoqchimiz. Dastlab refleksion sizlarga tafovulni qilyapmiz. Hech qanaqa qarab turmaymiz. Demak, oyoq tizimida chiqib, oyoq qarab turamiz. Demak, yaqinlashtiruvchi sohaga kelsangiz, oyoq tashqariga qo'yildi. Tabiatda bunday qanday? Qachon bo'lmoq? Qachon bo'ladi? Tizimdan kelib qarab turamiz. Demak, masalan, qanday bo'lsa, qanday holatda kelamiz? Qanday kelyapmiz? Qanday pauza qilyapmiz? Qanday kesim bo'lishi? Qo'l qo'ymoqchilar ishlayapti. Keyin Saturis bor, hamma to'g'ri. Proyeksiyasi bo'lishi. Yoki bo'lsa, sort arteriya venasini proyeksiyasini yashirishimiz kerak. Ham kemsiz bo'lsa. Hatto cho'g'irmasi bor odamda. Cho'g'irmasi kerak, to'g'ri? Ular bir tomonga o'tib, qulay bilamiz. Sort, sort bo'lishi kerak. Demak, sort bo'lishi. Qondirish beryapti. Qachon? Demak, o'sha mana sort turmasi o'rta uchdan qismida. Okay. Qondirish beryapti. Qondirishgacha qotirgan tayyorlasak borsak, kemsiz bo'ladi. Arteriya venasini o'rganamiz. Chizimiz bor. Demak, yuringda yalanarsak, limonadan har xil joyda uchrashdi. Sartorius o'zida uchrashdi. Qanada? Yoki yaqinlashtiruvchi muskul. Muskullar aralash bor-ku? Muskul pasivlar. Muskul pasivlar. Yaqinlashtiruvchi bor, oldingi guruh muskullar bor, keyin ostki. Uchrasida nima yuringda jarayon bo'lishi kerak limon. Yoki muskulus. Grasilisi o'rnida nozik muskulni o'zini qinida limon bor. Kesma qanaqa olamiz desak, son proyektor chizig'i bo'yicha chigar tarafda 1-2 cm chigar olamiz. Agar qo'ng'iroq bir turib oladigan bo'lsa, Sartorius media turib oladi. Media turib oladi. Demak, qotma qot kesasiz. Birinchi, kapli ruch qarshiga boshlaydi. Dastlab 7 kap qilamiz. Keyin 60-65 kap. Qadam yetib kelganda, navush chuqurlik. Bu narsa zo'r bo'lsa, bu narsa yana qatar. Demak, oshdik. Yerib qo'ydik. Okay, sonra kim olacak? Bravo. Geçat. İşte geri yok geçat ya. Ha bakla kalacak ya. Biz geri bu derecede kapı mı? Qo'l moqtalarni kimga aytib turasiz? Partiyalarda, bu yerda partiyaning sonida qana tarafga o'rib turuvchi. Qo'shib ketadi. Biroda. Demak, ichki qavat bo'lgan. Muskul qavat edi, to'g'rimi? Muskul nima qilasiz? Adduktor. Ortasi qanday? Nima qilasiz? Ya'ni qon o'zini sotadi, muskul tegib yotadi. Sartorius bilan adduktorni tegiladi. Ochasiz. Qarang. Agar flegmona qon tomir tizimiga o'tgan bo'lsa, o'tib, unga pasal qilib, qon tomir shikastlanishi mumkin. Bosh bo'lgan kishida qon tomir shikastlanishi bo'ladi, arteriya. Nima qilish kerak? Buning uchun qon tomir shikastlanishini bilishimiz kerak. Ishlab olib qanaqa tartib bilan sintetikada vena ichkarida, keyin arteriya tashqarida, keyin tashqarida nerv. Qo'lga
Yaxshi bo'lsa, tikas. Masalan, o'sha yerdagi sohadagi kollateral qonunlar hisobiga qonunlar chiqdi, deb. Tushunarli? Qisqichga olasiz, mana bu tarafga. Mana bu qisqich bor. Demak, qon tomir xirurgiyasi asosiy maqsad arteriya qaysi tomirga ishlamoqchi bo'lsangiz, o'shani atrof to'qimadan nima ajratish. Ajratdingiz, mana kesib o'tiradi. Kesasizda qon tomir chopini qo'yasiz yoki o'sha tomir tikiladi. Agar kollateral qonunlar yaxshi bo'lsa, odamda tikanib ketadi qonunlar. Bu to'qilan.